Assalomu alaykum, azizlar yaxshimisizlar? Oilangizlaringiz sog'-salomatmi? Azizlar hammalaringizni mana yanvar oyida 2023 yilda mana boshlanishi, yil oxirigacha oilangizlaringizni, yaqinlaringizni har doim tinchlik, xotirjamlik, sog'-salomatlik targ'itmasin. Doim hamrohlaringiz bo'lsin. Musofirdagi yaqin insonlarimizni Alloh doim panohida asrasin. Azizlar, xabarlaringiz bor 14-15 yanvar kunlari Toshkentda Plan B klinikasida xudo xolasa shu Hindistondan eng bir malakali shifokor Minakshi Dua, ya'ni ayollarni shifokorini mana Medhelp India firmasi, ya'ni Istora Madina qizlarimiz taklif qilishgan bepul tibbiy ko'rik. Asosan befarzandlar, hali bepushlik kasalligi bor shu yurtdoshlarimizga bir yordam tegsin, foydasi bo'lsin degan maqsadda bu shifokorimizni chaqirtirganmiz. Azizlar, 14-15 yanvar kunlari soat 10 soat 5 gacha tibbiy ko'rik bo'ladi. Amerika elchixonasini yonida joylashgan Plan Baby klinikasi. Kommentariyalariga shu videoning taglariga Istora bilan Madinani telefon raqamlarini yozib qo'yaman. Oldindan murojaat qilib, navbatga yozib qo'yishlaring kerak. Sababi borgandan keyin u yerda hali navbat talashib, hali bir yomon holga tushib qolishdi. Oldini olgan bo'lamiz azizlar. Azizlar, shuningdek yana bir narsaga e'tibor beringlar. Undan tashqari yana boshqa bir ayollar kasalliklari bo'yicha ham shu kommentariyaga shu ma'lumotni joylab qo'yaman, kirib o'qib kimga kerak bo'lsa borsalaring bo'ladi azizlar. Bundan maqsad yana kimdir o'ylamasinki bir foyda qilyapti yo boshqa qilyapti deb. Yo'q, bundan maqsadimiz faqat yurtimizdagi shu bemorlarga imkon darajasida maslahatlar bilan, shifokor maslahati bilan yordam berishlik azizlar. Shunga Hindistondan shifokorlarni olib kelishdi o'zi oson emas. Buni o'ziga yarasha qiyinchiliklari bor. O'ziga yarasha xarajatlari bor. Medhelp India firmasini shu tarjimon qizlariga, Istoraga, Madinaga rahmat. Nimaga deganlaringizda mana bilasizlarmi, o'tgan yil ham shu 4 ta shifokorda shu qizlarimiz sabab Toshkentda 2 kun ko'rik bo'ldi, Farg'onada 1 kun ko'rik bo'ldi. Ular ham bepul tibbiy ko'rik bo'ldi. 4 ta mutaxassislik bo'yicha qizlarimiz Hindistondagi eng bir malakali, eng nufuzli bo'lgan klinikalarda malakali shifokorlarni taklif qiladi. Taklif qilishganda ham bu qizlarimizni juda ham yaxshi tanishadiki, Hindistonda Dehlida juda qizlarimizni yaxshi taniydiki, bu insonlar kelgani yo'q demasdan kelib ketadilar azizlar. Lekin Hindistondan oddiy-oddiy mana bir shifokorlarni ham kimdir olib kelib, pulli tibbiy ko'rik qilyapti. Buni menimcha to'g'risi bilmadim, bundan qanaqa bir hali foyda bor bilmadim ochiq to'g'risini. Lekin bizning qizlarimiz olib kelgan shifokorlar shu Fortis klinikasining eng katta professorlari, shu operatsiya qiladigan, shu bo'limda eng katta bir shifokorlarini mana taklif qilishyapti. Shular kelyapti Istora bilan Madinani hurmati yuzasidan azizlar. Azizlar, endi shu bizning asosiy ma'lumotimiz telefon nomerlari bor. Bemalol tortinmasdan murojaat qilsangiz bo'ladi. Undan tashqari Plan Baby klinikasi ham o'zi asosan shu haligi befarzandlikda davolashdi. Shunaqa bir nimalarda
o'zi yordam ko'rsatadi. Endi o'ylaymanki, xudo xolasa Hindistonlik juda ham bir tajribali shifokor. Hozir men shifokorning ham videosini ozgina joylab qo'yaman. Minakshi duodan sizlar o'zlaringizga kerak bo'lgan maslahatlarni olasizlar azizlar. Bu bir bizi nimamiz edi. Shu e'lonimiz edi azizlar, shuni yana bir qator sizlarga aytib o'tib ketyapman. Undan tashqari hozir bizi azizlar Bag'dodlik Abdulvojid bey degan bolajonimiz oqqonga oqqon kasal. Ostri limfoblastni leykoz deydi tashxisi. Oqqon kasal. Qo'shtepalik Malika xon degan qizchamiz oqqon kasal. Undan tashqari Charos xon degan Bo'ga tumanidan 9 yoshli qizchamiz jigari sirroz 1 fevralga istora bilet olib berganmiz. Istora bilan xudo xolasa Hindistonga ketadi, lekin mablag'i to'la yig'ilgan yo'q azizlar. Keyin Bo'ka tumanidan Fatimaxon degan, Fatima Zuhralarida Fatimaxon degan qizchamiz, bularga Hindistonda davolanish uchun yordam kerak. Ularga ham biletlarini olib berganmiz. Biletlarning narxi bordi keldi. Ona bola uchun 11 million so'm hozirgi kunda bo'lyapti azizlar. Eng arzon nimasi? Bu Fatimaxonga yordam kerak azizlar. Keyin mana Hasan Husan bolajonlarimiz bilasizlar, Hasan bo'yni ko'zi juda ham yaxshi. Mana hozir operatsiya qildirib keldik, lekin Husan bo'yga ham ozgina bo'lsa ham yordam kerak azizlar. Shu bolajonlarimizni videolardan joylab qo'yaman. Keyin tushunmovchilik bo'lishi mumkin. Nimaga o'zlarining karta raqamlarini qo'ymayapsizlar degan narsa bo'lishi mumkin. Azizlar, Imron Us kanali va Bolajon dunyosi xayriya fondi bu bir jamoa azizlar. Bolajon dunyosi xayriya fondi hisob raqamlarini, hisob kartalarini qo'yiladiki, kerakli summa yetadimi, yetmaydimi, lekin baribir shu bolajonlarimizga oxirgacha yordam berib boramiz. Shuning uchun biz ehsonni faqat sizlarga dalolat qilamiz. Ixlos bilan yordam bersalaringiz, biz bundan xursand bo'lamiz. Yordam imkonlaring bo'lmasa, duo qilsalaringiz ham bundan xursand bo'lamiz. Lekin shu mana Hasan Husanlarga mablag' yig'iladimi, yig'ilmaydimi? Shu Hasan bo'yda operatsiyasini Xudoga shukr o'tkazib keldik. Endi Husan bo'ydikini ham o'tkazib kelamiz. Shu sababdan har bitta bolajonda alohida o'zini karta raqamlarini joylab bormaymiz azizlar. Nimaga deganda, Abdulvojid bekka ham Xudo xolasa 2 million yig'iladimi, 1 million yig'iladimi, lekin 5 millionlik dori-darmonlarini Toshkent gematologiya ro'parasidagi aptekadan albatta olib beramiz azizlar. Malika xonga ham. Keyin Malika xonga Toshloq tumani Qo'qonlik mahallasidan Doniyorjon degan ukalarim ham 2 million so'm mana o'zini homiyligini to'g'ridan to'g'ri aptekaga o'tkazib qo'ydi azizlar. Bunaqa yo'llari ham bor. Telefon raqamlarim bor. Homiylik qilmoqchi bo'lganlarga shu kerakli joylarda maslahat beramiz, o'zini homiyligini amalga oshirib qo'yadi. Azizlar, bu videolarni chiqarishimizdan maqsad endi ozmi ko'pmi bo'lsa ham ko'rib shu o'zimizdan bir shu bolajonlarga, kasallarga yordam beradigan bo'lsak, bu bizning odamiylik burchimiz deb o'ylayman azizlar. Keyin oxiratga ham shu o'zimizdan faqat yaxshi amallarimizni, qiladigan yaxshi ishlarimizni olib ketamiz xolos. To'g'ri, hammamiz bandamiz. Xato qilamiz, bilib-bilmay gunoh qilamiz. Hattoki ayrim vaqtlar bir-birimizni ichimizni og'ritamiz. Endi buni qilar ekanmiz deb hammasidan qo'l siltab qo'ymasdan iloji boricha oldingi xatolarimizni takrorlamaslikka harakat qilishimiz kerak. Iloji boricha shu har kuni imkon darajasida o'zimizdan muhtojroq bo'lgan insonlarga yordam berib borishda bir harakat qilsak yaxshi bo'ladi azizlar. Nafaqat bizni Imron Us kanalida, boshqa joylarda ham bemalol shu muhtoj insonlarga yordam bersalaringiz, bundan faqat o'zlaringiz juda ham bir xursand bo'lasizlar. Azizlar, men hozir videolarni joylab qo'yaman. Ko'rasizlar degan umiddaman, be'tibor bo'lmanglar. Bugun ham mana hozir 6 nafar bolajonimizda farg'onalik juda ham bir yaxshi akam bor, tadbirkor akamiz bor. Shu fondimizda homiylaridan shu akamiz 6 nafar bolajonimizda mana hozir kombinat kiyim bozoriga olib chiqing rahmatlarga bir hafta oldin aytuvdi. Shu sovuq tushishiga yaqin shu inson shu bolajonlarda issiqqina qilib kiyintirib
bir xursand qildi degandilar. Mana bugun Akmaljon 6 nafar bolajonimizni shu kiyim bozoriga olib chiqib ketdi. Xudo xolasa yaxshi-yaxshi kiyimlarni qilib berib, shu bolajonlarimizni xursand qiladi. Bu bolajonlarimiz sizlarning shafoatchilaringiz. Oxiratda qayerdandir savob oqtarib qolgan vaqtlaringizda agar savob amalingiz oshib toshib mukofotlarni ulug' qilib bersin. Lekin mabodo savob amalingiz yetmay qolgan taqdirda shu bolajonlar sizlarga shafoatchi bo'ladi azizlar. Undan tashqari mana fondimizda juda katta mana ehsonlar bo'lyapti, Allohga shukr. Homilarimiz mana yordam berib boryapti. Andijonlik singlimizni ham shu menimcha 3-4 kunda ko'chirib qo'ysak kerak. Shu sovuq bo'ladiganiga ko'chirmay turdik. Endi qanday harakat qilamiz? Shu haftalarda ichida andijonlik singlimizni shu bir xonali uyga ko'chirib qo'yamiz azizlar. Azizlar hozircha shu yana yo'qolib qolmay qolyapsizlar deb o'ylagan insonlarga azizlarimizga azizlar o'shaning uchun bu Imron Uz kanali bilan Bolajon dunyosi Telegram guruhini birlashtirishimiz kerak azizlar. Imron Uz kanalidagi barcha bizi shu a'zolarimiz, sahot peshalarimiz Telegramda Bolajon dunyosi xayriya fondi deb yozsalaringiz, Telegram guruhimizga qo'shilib olsalaringiz, YouTube'da video qo'ymagan taqdirimizda ham Telegram guruhimizda 5ta, 6ta, 7ta bolajonlarga birdaniga yordam berib boriladi azizlar. Shunga agar Telegram kanalimizga o'tsalaringiz bundan xursand bo'lamiz. Nima geldi? Biz yo'qolib qolmaymiz-da, har kunlik ma'lumotlarni ko'rib borasizlar. Hozircha shu azizlar, endi nasib qilsa yangilik bo'lsa sizlarga aytib boramiz. Endi bizning yangiliklarimiz har doim shu kimgadir yordam berib borishlik xolos. Allohga umr aslazlar omon qilsin. Oilangizlaringiz tinch qilsin, sog' salomat qilsin. Nimaki niyatlaringiz bo'lsa Alloh taolo ijobat qilsin. İki dünya saadeti geliştirsenizler. Her daim fakat külüp, yaxşı niyetlerde, yaxşı tıraklarda uyulup, niyet kılıp yürüşümüz kere gezdiler. Yaxşı niyet kısak Allah bir adazdır. Nime gedigenlerize ben yana şu ayda ahırlarge cüdyen bir katta bir sizlerge ibretli bugün hakiki vakiyana ayeti biremen. Hozir aytmayman, lekin bu narsani shu oyda oxiriga aytib beraman. Ibratli bo'lgan, juda ham bir yaxshi bir shu hayotimizda bo'lgan ehsonning mukofoti, ehson bir nimani aytib beraman azizlar sizlarga. Sog' bo'lasiz, sog' bo'lasiz azizlar. Videolarni ko'rib, iloji boricha be'tibor bo'lmasdan yordamlashamiz azizlar. Allohga emonatsizlar. Assalomu alaykum. Rahmatlar aka, yaxshimisiz? Rahmatlar aka, mana hozir har doimgidek ehsonchi okamiz Hoji akamizda ehson summalarini berdilar. Alloh rozi bo'lsin bu ehsonchi akamizdan. 10 million so'm har doimda ehsonda davomiy bo'lsin ilohim. Allohim birlariga ming bersinlar. Har doim bemor bolajonlarimiz muhtoj oilalar uchun shu inson qo'llab-quvvatlanglar. Shu insonning oila a'zolariga, yaqinlariga duoda bo'lishlarini so'rab qolamiz ilohim. Oilalarda doim tinchlik, totuvlik bo'lsin. Hech qachon kasal bo'lishmasin. Allohim doim fayzu barakat aytsin uylariga. Shu ehsonchi akamizni duo qilib qo'yishlarini so'rardim. Alloh rozi bo'lsin. Hamma ehson egalaridan, yaxshi insonlardan boringlarga shukr. Hello everyone, I'm Dr. Meenakshi Dua. I'm an IVF specialist. I have been practicing IVF from the past 12 years. I am clinical director at Art Fertility Clinics, Gurgaon, India. I am coming to Tashkent on 14th and 15th of January to see patients who are facing trouble in conceiving. All patients who have difficulty in conceiving or who have difficulty in egg formation, who have blocked tubes, or painful periods, or men who have no sperm and ejaculate can come and visit me. Hope to see you all. Thank you. Welcome to Art Fertility Clinics, the world-leading institution of reproductive medicine. Thank you.
uskuna abunachilari, rahmat sizlarga. Avvalambor, bugun mana 31 dekabrda sizlarga videomizni yo'llaganmiz. Hammani kirib kelayotgan yangi 2023 yil, yangi yil bilan hammalarni tabriklayman. Ilohim, yangi yil bizga yaxshi, omadli, yaxshi, faqat yaxshiliklar olib kelsin. Hamma sog'-salomat bo'lsin, bemorlarimizga hammaga mukammal shifo tilayman. Bemorlik bilan Hindistonga kelib, mana bizlar bilan birga davolanib, davolanishga kelgan, davolanish bo'lishayotgan bemorlarimizga hammasiga Alloh mukammal shifo berishini tilab, yana bugun yengilliklar bilan bizga video murojaat olamiz. Mana ko'rib turganingizdek, yangi bu klinika, Art Vitality klinikasi xabaringizlar bor, xabaringizlar endi bo'ladi inshaalloh. Biz 14-15 yanvar kunlari mana shu klinikadan biz bitta ayollar ginekologiya sohasida kim o'sha ginekologiya muammosi, kista, o'simta, kim eng asosiysi farzand ko'rolmayotgan oilalarimiz, yosh oilalarimizga tegishli 14-15 kunlari, 14-15 yanvar kunlari Xudo xolisa yaxshi, oliy toifali doktor Minakshi Dua degan doktor oboramiz. Bu bizda yengillik, har doim biz oborardik jigar bo'yicha, yurak bo'yicha, qo'chqa bo'yicha, boshqa sohalar bo'yicha oborganmiz, lekin bu bizda birinchi marta ayollar sohasi bo'yicha doktor oboramiz. Biz o'sha fursatdan foydalanib shu klinika bilan shartnoma kelishib yana ham qulaylik maqsadida, chunki hech kim hali obormagan bu sohada, bizni birinchilardan bo'lib eko sohasida ham Xudo xolisa bo'tdi yordam qilisharkan. Klinika juda ham shinam, Delhida ham bor, Gurgaonda ham bor bu klinikani. Hamma sharoitlari bor ekan, hozir biz ko'rib chiqdik, hozir obzor ham qilib beramiz. Kelib Xudo xolisa 14-da 15-da kelib mana bepul maslahatlarni berishlarini istab, qanaqa nima savolingiz bo'lsa, qanaqa kimda muammo bo'lsa, hammasiga javob topishingiz mumkin. Xudo xolisa sizlarni hammalarni kutib qolamiz, hammalar kelishinglarni. Biz o'zimiz ham o'sha yerda bo'lamiz, o'zimiz tarjimada turamiz. Eng kerakligi ayollar, o'zi ayol kishi doktor va bizi istirokon bilan galma-galdan tarjimada biz sizlarga yordam beramiz. Assalomu alaykum barchaga. Bolajon dunyosi xayriya fondimizning a'zolari, sizlar bilan bugun biz paynetdan to'lov qilishni ko'rib chiqamiz. Buning uchun qidiruv tizimiga bolajon deb yozamiz. Bolajon dunyosi mana fondimiz chiqdi. Ustiga bitta bosamiz. Keyin ism yozamiz. Ism degan joyga ismlaringizni yozasizlar. Keyingi tugmasini bosamiz. Summani kiritamiz. Tasdiqlashni bosamiz. Keyin pastda telefon nomerlarni so'raydi. Bu sizlar telefon nomerlaringizga to'lov qilganlik to'g'risidagi SMS xabari boradi. Shuning uchun tasdiqlashni bosganimizdan keyin tumana to'lov amalga oshdi. Rahmat barchaga. Assalomu alaykum. Bolajon dunyosi. Biz Farg'ona viloyati Qo'shtepa tumani Qorakalta qishlog'ida yashab kelmoqdamiz. Qizim Xudoberdiya Malikaxon shu yilning sentyabr oyidan beri o'tkir leykoz kasalligi bilan davolanib kelmoqda. Toshkent viloyati gematologiya onkologiya bo'limida davolanmoqdamiz. Bu yerda kimyoterapiya, qon, trombalar zarur bo'ldi. Bu kasallik bilan biz 2 yil davomida davolanishimiz kerak ekan.
uydagi bor narsalarini sotib qaratdi. Endi shu qizimga yordam berishlaringni so'rayman. O'z qissalaringni ayamaysizlar degan umiddaman. Assalomu alaykum rahmatulloh bobojon. Men ismim Fatima. 8 yoshdaman. Maktabga bormayman. Zuhra boradi. Ustozlarim dars o'tib ketadi. Meni sog'ligim uchun ayam hamma narsani qo'ldan kelgancha qiladi. Menga yordam beradilar. Yaxshi insonlar. Tuzalib ketay. Maktabga boray. Men ham shu zuhralar bilan o'ynab yuray. Men ham maktabga boray. Amin. Alhamdulillah robbil alamin. Ar-rahman, rahim, malik, yawmiddin, yakana budu, yakana sayf. Hudiyna siratal mustaqim, siratal ladzin an'amta ghayril maghdubi alayhim waladh-dhalin. Arshning buyukligi qadar o'zingga hamd bo'lsin. O'zingga hamdu sanolar bo'lsin. Amin. Assalomu alaykum. Bolajon dunyosi xayriya fondining aziz saxovatli insonlari. Men Hakimova Sarvarxon, Farg'ona viloyat Bag'dod tumani Cho'l Yunus qishlog'idanman. Farzandim Isroiljonov Abdulvojid 2017 yilda tug'ilgan. 2022 yilning iyul oyida bolajonimga Australian Fabulosity Leukos qon kasalligi tashxis qo'yilib, Toshkent gematologiya onkologiya markazida davolandik. Hozirgi kunda bu yerda kvartirada ijaraga turib, kunduzgi muolajalarga qatnayapmiz. Moddiy taraflama biroz qiynalib qolganligimiz sababli dori-darmonlarga siz aziz insonlardan, saxovat peshalardan yordam so'rab murojaat qilyapman. Qo'llaringizdan kelgancha bolajonim uchun yordam qilinglar iltimos. A'udhu billahi minash shaytonir rajim. Bismillahir rohmanir rohim. Qul a'udhu bi robbin nas, malikin nas, ilahin nas, min shayril waswasil khannas, allazi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. السلام عليكم بالالر دنيا سو خيرية فوندلين سخوات بيشالارا. منا مينين نيورام عبد المجيد با چاراس 9 ياشتا شو قزم جگر سيروز بلان كسالانو قالد دولت كيلد كسال خاندا زرلق بلان هندستانگا بارب jigar almashtirish operatsiyasini amalga oshirish kerak deyapti. Amalga oshirish uchun bizda mablag' yetmayapti. Kasalxonaga 25 ming dollar kerak ekan. Shu amaliyotni bajarish uchun qizimni sog'ayib ketishi uchun sizlardan moddiy tomondan yordam berishlaringizni so'rayman. Assalomu alaykum. Bolajon xayriya fondi saxovat peshalari, uni a'zolari va rahmatilla aka, shu 9 yoshli charoz qizimni Hindistonga olib borib 25 ming AQSh dollarini to'plashda yordam berishingizni so'rayman. Biz hozir moddiy tomondan mablag'imiz ancha yetarli emas, shuning uchun qo'ldan kelgancha yurtdoshlarimizdan ham iltimos, yordamingizni ayamang.